Первый официальный международный турнир и главный бой Хумарина вечера! Официальное представление бойцов. Первое — синий угол, Кокбурчак. Бойцу 32. Его рост 1,82 сантиметра, вес 80 килограммов ровно. Он кандидат мастера спорта по самбо, кандидат мастера спорта по ММА. Его профессиональный рекорд идеальный. 5-0. Бешта джанг, бешта галаба. Представляет бойцовский клуб Горец Кизляр, Дагестан. Магомед Хабиб Рамазанов. Ham yurtimizning yoshi 26da. Bo'yi 181 santimetr, vazni 80 kilogramm. Он мастер спорта по ММА, действующий чемпион лиги UAE Warrior, xalqaro toifadagi sport ustasi, belbog'li kurash bo'yicha jahon chempioni. Rekordi 12 ta jang, 12 ta g'alaba. Представляющий Nur TK MMA O'zbekiston, Asaga Andijon. Voy Qotabek Boynazarov. We the best, no contest. There ain't no one like us. Are you dumb or you crazy? There's no way, G. Me and my clique, we handling biz while you and your clique just act fugazi. You couldn't persuade me. Okay, gentlemen, this is the main event. You both know the rules. Protect yourself at any time. Listen to my command. When I say stop, is stop. Shake hand if you like. Go back to your corner. Qisqacha qoidalar tushuntirib o'tildi. Asosiy jang esa boshlanish arafasida. Ha do'stlar, ushbu qarama-qarshilik 80 kilogramm vazn toifasida bo'lib o'tadi. Bilasiz, Hotanbek Boynazarov yarim o'rta vazn toifasi 77,1 kilogrammda faoliyat olib boradi. Har ikkisi g'alabali seriyaga ega, mag'lubiyat yo'q. Birinchi raund boshlandi. Aytib o'tilganidek, Hotam Boynazarovning bazasi belbog'lik kurash va buni MMA'da ajoyib tarzda qo'llayotgan vakillarimizdan biri sanaladi. Albatta, Hotanbek Boynazarov ayni damda O'zbekiston MMA vakillari ichida eng uzun g'alabali seriyaga ega jangchilar qatoriga kiradi. 12 g'alabali seriya bu ancha-muncha gap degani, chunki UFC'ga yaqin turgan jangchilarimizdan biri. Ha, Warriors chempioni. Magomed Habib Ramazanov esa yaxshi qo'l, aniq. 5 g'alabali seriya qayd etgan Magomed Habib. Barcha g'alabalari muddatdan avval, 4 ta g'alabasi birinchi raundning o'zidayoq, umuman hakamlar qarorigacha jang qilmagan bu jangchi. Demak, bugun testdan o'tishi mumkin. Mana o'zining belbog'lik kurashini ko'rsatib qo'ydi mana do'stlar. Demak, birinchi urinishdayoq takedown amalga oshyapti. Ha do'stlar. Mana bunday vaziyatda ajoyib foydalanadi Hotam Boynazarov. Panjarani ushlamaslikni aytdi referi. Nazoratni amalga oshirishga harakat qilyapti Hotanbek. Biroz qiyin bo'lyapti albatta. Yana bir takedownga harakat qilib ko'radi. Chiqib ketdi albatta Ramazanov. Hotanbek Boynazarov Hamza Chimayevning sparring partnyor hisoblanadi. Buni ham eslatib o'tamiz. Kerakli o'sha
mashg'ulot yig'inlariga aynan Hotanbekni Hamza Chemayev taklif etadi. Ehtiyot bo'lish kerak. Yaxshi. Navbatdagi takedown amalga oshish arafasida o'yinini berib qo'ymaslik kerak. Giletsinaga o'tib ketish arafasida yo'q. O'xshamaydi bu yerda Giletsina. Hotanbek hammasini to'g'ri qildi. Yon tomondan nazoratni amalga oshirishadi. Bekmountga o'tib ketyapti. Boynazarov qulatyapti raqibni. Boynazarov lekin ushlab turish oson bo'lmayapti. Shuncha chandiqni ko'ryapmiz Magomed Habibning tanasida. juda kuchli tizza zarbalari. O'sha Warrior chempionlik kamari uchun jangda ozarbayjonlik Tohir Abdullayev bilan ham jang xuddi shu ssenariy ostida kechgan edi do'stlar. Hotam Boynazarovning birinchi murabbiyi Azizbek Mirkomilov hisoblanadi. Hozirda Nurullo Mirzayev qo'l ostida mashg'ulotlar olib boradi. Shuningdek, Taka MMA Fit zalida Husan Majlimov qo'l ostida ham tayyorgarlik olib boradi do'stlar. Birinchi holatda tizza zarbalarini yo'llayapti Hotanbek. Astoydil harakat qilyapti chiqib ketishga. Ramazanov yaxshi nazoratni amalga oshiryapti. Boynazarov umuman olganda Boynazarovlar polvonlar sulolasi sanaladi. Bekmount qiyin holatga tushiryapti raqibini. Hotanbek. Zarbalar kerak, mana shunday zarbalar. Bo'g'ishning imkoni bo'lmayaptimi? Zarbalar yo'llayverish kerak. Do'stlar, davom etmoqda ketma-ket zarbalar bilan Boynazarov so'nggi 10 soniya biroz vaqt yetmayapti-da. Referi ham o'zi aktivlik so'radi raqibdan. Bo'lmasa jangni to'xtataman dedi. Va shu tariqa birinchi raund o'z poyoniga yetyapti. Ustunlik Hotam Boynazarov tarafida. Og'ir jang bo'lyapti Dog'istonlik jangchi uchun. Takroriy lavhalarni namoyish etishadi. Boshida zarbalar ham o'tdi yetarlicha. Hotam Boynazarovni ushbu jangga tayyorgarlik ko'rish jarayonida bir qator belbog'li kurash vakillari ham yaqindan yordam berdi. Jumladan o'sha jahon chempioni Husniddin Ro'ziyev, Azam polvon, Muhammad polvon, Doniyor polvon, ular polvonlar. Asilbek Muhammadjonov, Asrorbek Anvarjonov, ba'zilar qolib ketgan bo'lsa aytga buyurmaysiz. Demak, ikkinchi raund boshlanmoqda do'stlar. Eslatib o'taman, bu jang asosiy jang bo'lgani uchun 5 raund bo'lib o'tadi. Va haftadan 5 raundgacha cho'ziladimi degan savol ham uyg'onib qoldi birinchi raundda ko'rib. Ertaroq tugay qolsin, albatta. Hotanbek Boynazarov g'alabani ertaroq nishonlasin deb umid qilamiz. Yuqoridagi fikrimni tugallab qolaman. Boynazarovlar polvonlar sulolasi sanaladi. Ukasi Odilbek Boynazarov ko'pkari, ya'ni uloqchi, otasi ham Ne'mat polvon, yanglishmasam agar. Mana shunday polvonlar sulolasidan. Va ikkinchi raundda ham jang parterga ko'chyapti.
Ustunlik hamyurtimiz tarafida. Zarbalar bilan davom ettiryapti Hotanbek Boynazarov ushbu holatdan. Ajoyib. Back mount. Mana endi vaqt ko'proq. Mana endi Hali to'liq o'ta olmadi oyog'i. o'tkaza olmadi. Ramazanov qoldi. Yaxshi. Kerak mana shunday hammerfistlar. Yo'q, bermaydi. Ha. Zarbalar. Hozir pozitsiyani yaxshilashga Kimurami? Hotanbek va Kimuraga olmoqda va jang o'z poyoniga yetyapti do'stlar. Ajoyib g'alaba. Hotanbek Boynazarov muddatidan oldin Kimura bilan jangni o'z yakuniga yetkazyapti. Do'stlar, albatta ushbu ajoyib g'alaba bilan tabriklaymiz barchani. Eng qizig'i, raqib taslim bo'lish belgisini bermagan ekan va norozi bo'ldi referidan hozir jangni to'xtatgani uchun. Referi esa menimcha qulog'iga "Men seni sog'lig'ingni o'yladim" deb qo'ygan bo'lsa ajab emas. Do'stlar, mana takroriy lavha. Kuzatamiz. Qani? Mana Kimuraga o'tib ketayotgan bir palla. Kimura mana baqirgan ekan. Baqirgan, lekin mana norozilik bildirgan, hozir ko'rasiz. Taslim bo'lmagani uchun, aynan taslim bo'lish belgisini bermagani uchun norozi ekanligini aytgan menimcha, lekin o'zi baqirish ham mumkin emas o'zi aslida. Referi istalgan vaqtda jangni to'xtatishi mumkin. Nima bo'lganda ham 13-g'alabali seriya va 13-si yana bir mag'lubiyatsiz jangchi ustidan bo'ldi. Bu albatta oddiy g'alabadan ko'ra ming chandon yaxshiroq. Ha do'stlar, Mangu ligasining ilk turniri mana shunday yuqori notada yakunlanyapti do'stlar. Markaziy jang Hotan Boynazarov g'alabali seriya davom etadi. Navbatdagi jangi esa albatta okean ortida Amerika Qo'shma Shtatlarida UFC'da bo'lishini istardik. Bunga u juda ham yaqin. Mana Nurullo Mirzayev, Feruz Usmonov. Markaziy jang g'olibi, победитель главного boya вечера. O'zbekiston Andijon Hotanbek Boynazarov. Rasmiy